Hovlingizni навес iga har yili сетка tortyapsiz, lekin mana bunday holatda teshilib, yirtilib joningizga tegdim. Endi bu сетка mizni otib yuborib, o'rniga mana sizga yangilik, do'stlar. 15 yilgacha garantiya berilar ekan. Eng qizig'i, quyoshni nurini o'tkazadi, lekin ultra binafsha nurlardan to'sadigandan bo'lar ekan. 70% gacha aytganimizdek ultra binafsha nurdan qaytaradi, sinmaydi, yorilmaydi, hech nima bo'lmaydi. Nurni o'tkazadigandan bo'ladi. Kilosiga keladigan bo'lsak, do'stlar, 25 kilodan boshlab turib 45 kilogacha bo'ladi. Xohlagan odam ko'tarib yursa bo'ladi, buklansa buklanadi, lekin sinmaydigandan bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, 1 kvadrat metri narxi 70 ming so'mdan boshlab turib 120 ming so'mgacha bo'ladi. Standart размер i 2 10 12 metr bo'ladi. Bu aytilayotgan narxlar, ya'ni kvadratga olsangiz, agar ustasiz yoki olib sotmoqchi bo'lsangiz, biz hozir Andijondagi Lexanda Optim dilerida turibmiz. O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Albatta Optimga arzon narxlarda qilib berishadi. Biz turgan joy Andijon Jahon bozori ketishda chap qo'lda Optim Lexanda Nodir akani joyida turibmiz. Pastda nomerlarni qoldirdik.